Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, mayxasu kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yunusobod tumani Bodomzorda joylashgan 6 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 900 kvadrat metr. 3 turdan iborat, podval 1 va 2 qavat, 6 ta xona va 6 ta sanuzeli bor. Binoning umumiy ko'rinishi hovlida 2 ta bino tushgan, bittasi ko'rib turganingizdek 3 qavatligi va hovlini etagida yana bir qavatli imorat bor. Bu imoratning ichida basen joylashgan, darvozaxona, uchta mashina sig'adiganlik joyi bor. Bu hovlini etagida joylashgan bir qavatli imorat. Hovlida bisetka bilan yozgi kuxna joylashgan. Bisetkaning ko'rinishi yozgi kuxna, naves tegida. Bu uy 2020-yil qurib bitirilgan. Bir qavatli imoratning ichida oshxona bor. Razmeri 6x5, 30 kvadratli kattagina oshxona. Bu joyda alohida basen qilingan. Basenning razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi, chuqurligi 1 metr va 65 santimetr. Bu xonada basenning filtrlari joylashtirilgan podvol qismida va dushovoy. Endi 3 qavatli imoratning ichiga kirib, planirovkasi bilan tanishtirib chiqaman. Uyning podvol qismida hovliga chiqsa bo'ladigan zina qoldirilgan, pajarni bezapasligi uchun. Birinchi qavatda oshxona, zal va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona bor. Oshxonaning ko'rinishi va oshxonadan yana bitta kichikroq xonaga o'tiladi. Joyda shkaflar yasatilgan. Birinchi qavat uchun umumiy hojatxona. Zalla razmeri uzunligi 12 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi.
Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xonaning ichida alohida yuvinish xonasi bor. Demak, birinchi qavatda oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, ikkita yuvinish xonasi bo'ldi. Endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Uy ikkinchi qavatida 4 ta yotoqxona joylashgan va 3 ta sanuzel. Bu xonalarni joylash tartibi. O'rtada hol. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonadan boshlaymiz. Bu xonani razmeri uzunligiga 8 metr va yeniga 5 metrni tashkil qiladi. İkinci kavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bolla uchun ajratilgan yotoqxona. Mujarda yana bitta yotoqxona bor. Shu xonani ichida alohida o'zini yuvinish xonasi joylashgan. Yotoqxonani ko'rinishi. Bu joyda balkonga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan va ikkinchi qavatdagi 4-chi yotoqxona. Demak, ikkinchi qavatda 4 ta spalniy komnata va 3 ta sanuzel bo'ldi. Endi uy podvol qismiga tushamiz. Bu yetagi butunlay podvol. Bolalar uchun ajratilgan igravoy xona, domashni kinoteatr va katerni uyi podvol qismida joylashgan. Zinani tegidan unumli foydalanib shunaqa shkaflar yasatilgan. Va bu xona Damashni kinoteatriga ajratilgan. Joyda katelni joylashgan.
Petko, Rashidov Demirbek, Masos ve Boiler. Demek bu uy Yunusobod tumani Bodomzorda joylashgan 600 maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 900 kvadrat metr. Oltita xona, 5 ta sanuzel bor. Bu uyga qiziqadiganlar telefon nomerini yozib qo'yamiz. Shu telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.